Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Meni Mourinho kutyapti. Inglizlar bezovta qilmasin. Torinoni tark etgandan keyin erkin agent maqomida yurgan Andrea Belotti faoliyatini Roma'da davom ettirishga qaror qilib bo'lgan. Taniqli insider Nicola Skiraning ma'lum qilishicha italiyalik hujumchiga Angliya Premier Ligasidan Wolverhampton ovoz olmoqda. Shunga qaramay Belotti angliyaliklardan uni bezovta qilmasligini so'ramoqda. Belotti Roma bilan 2025-yil yozgacha davom etadigan shartnoma tuzish bo'yicha kelishuvga erishgan. Ayni paytda italiyalik hujumkor rimliklar tarkibidagi forvardlar Eldor Shomurodov, Felix Afinagian va Justin Kluivertdan birini sotib yuborish kutyapti. 28 yoshli Andrea faoliyat davomida klublar miqyosida 390 ta uchrashuv qatnashib, raqiblar darvozasini 158 marotaba ishg'ol qilgan hamda jamoadoshlarga 35 ta golli pas uzatgan. Off savdo aytir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Minaksizdir, semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qilib olganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib olganmiz. Tanangizda ishlatganingizda hech qanaqa zarar shayni bermaydigan bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balshevniy babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqing. Afsonaviy davr, biz tarix yaratdik oshna. Real Madrid futbolchisi Toni Kroos jamoadoshi Casemironing klubdan ketishiga o'z munosabatini bildirib o'tdi. Casemiro bo'lgan joyda dam olish deyarli imkonsiz. U hamma joyda mashq qilish kerak deb hisoblaydi. Hatto hammomda ham u velosiped va shtangalarni ko'rishingiz mumkin. Ha, men sog'inib qolaman. Kaze, sen futbolchi sifatida hammaga namuna bo'la olasan, shuningdek ajoyib inson sifatida ham. Afsonaviy davr, biz tarix yaratdik oshna. Endi yo'llarimiz ajraldi, qachondir shunday bo'lish kerak edi, ammo do'stligimiz avadiy bo'lib qoladi. Senga eng yaxshi tilaklarimni tilayman. Tez orada ko'rishguncha askar, dedi germaniyalik yarim himoyachi. Oston Urunovning kelajagi nima bo'ldi? Moskvaning Spartak klubi matbuot xizmati rahbari Dmitriy Zelenov oq qizillarning o'zbekistonlik yarim himoyachisi Oston Urunov atrofida yuzaga kelgan vaziyat haqida izoh berdi. Avvalroq Spartak bosh direktori Yevgeniy Melijekov Urunov bilan shartnoma bekor qilish istagi borligini ma'lum qilgandi. Melijekov shu hafta Urunov bilan uchrashish kerak edi, uchrashuv qanday o'tdi? Melijekov nomidan gapirishni noto'g'ri bo'lardi, ammo Urunov hali ham Spartak mashg'ulotlarida qatnashmoqda, dedi Zelenov Sportiv Motor nashriga bergan intervyusida. Barcelona Depay bilan kelishib oldi. Barcelona hujumchisi Memphis Depay klub bilan shartnomasi bekor qilinishiga rozi bo'ldi. Jurnalist Fabrice Romananing o'zicha endilikda futbolchi erkin agent sifatida Juventusga o'tadi. O'z navbatida Turin klubi ham futbolchi bilan shartnomasining pasayish borasida muzokaralarni davom ettirmoqda. 28 yoshli Depay Juventus bilan 2 yillik shartnoma imzolashi kutilmoqda. Legionerimiz yana gol urib jamoasini birinchi o'ringa ko'tardi. Belarus Oliy Ligasi vakili Energetik Bugu 18-inchi turda Slutsk jamoasi mehmoni bo'ldi. Minsklik talabalar o'z tarixida ilk bor chempionat sovrinli o'rinlari uchun kurash imkoniyatiga ega bo'lib turibdi. Bobir Abduxoliqov va Abdulqodir Husanov jamoasida mavsumni chempion sifatida yakunlash imkoniyati ham bor. Energetik Bugu avvalgi turda kutilmaganda Torpedo Belarus jamoasidan 0-4 hisobda qaqshatqich mag'lubiyatga uchragandan keyin chempionlik kurashida imkonini saqlab qolish uchun Slutskni mag'lub etishi shart edi. Raqib maydondagi o'yin energet bugu uchun omadsiz boshlandi. Mezbonlar vakili Konstantin Katov birinchi bo'lim o'rtalarida raqib darvozasini ishg'ol qilib hisobni ochdi. Energetik bugu tanaffus vaqtida bosh murabbiy Pavel Radnyakovdan olgan ko'rsatmalarni maydonda qo'llay boshladi. Natijada jamoa yetakchilaridan Aleksandr Sverev hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'ldi. O'yin yakunlanishiga 6 daqiqa vaqt qolganda Bobir Abduxoliqov o'zini ko'rsatdi. 25 yoshli hujumchimiz Slutsk posboni Ilya Branovesni ojiz qoldirib jamoasiga 3 ochko keltirgan muhim gol muallifi bo'ldi. Bu goldan keyin energetik bugu ochkolari sonini 34 taga yetkazib, birinchi o'ringa ko'tarilib oldi. Shu tariqa Bobir Abduxoliqov Belarus chempionatidagi 17-chi golni rasmiylashtirdi. Hamyurtimiz to'g'rilar bahsida katta ustunlik bilan peshqadamlik qilyapti. Bundan tashqari Bobir Oliy Ligada jamoadoshlariga 5 ta golli pas uzatgan. Mohir hujumchi
hujumchi gol plus pas tizimida jami 22 bal chempionatning eng foydali o'yinchisi bo'lib turibdi. Yana bir e'tiborga molik jihat shundaki, Qashqadaryolik futbolchi gol urgan uchrashuvlarda jamoasi umuman mag'lubiyatga uchramagan. Boburning gollari Energetik Bugoga, Vitebsk, Torpedo Belaz, Dinamo Brest, Nyoman, Minsk, Arsenal, Jerskins, Slavia Belchina, Vitebsk ustidan g'alaba keltirgan va Dnepr Mogilov hamda Bati bilan durangni ta'minlab bergan. Bobur chempionat o'yinlarida bitta hat-trik, 3 ta dubl qayd etgan va 7 o'yinda bittadan to'p kiritgan. Hamyurtimiz raqib darvozasiga yo'l topa olmagan uchrashuvlarda poytaxtlik talabalar tur bahslarida Izloch, Shaxtyor, Saligars, Torpedo Belazga yuz qazib qo'ygan. Ayrim ommaviy axborot vositalari O'zbekistonlik hujumchiga Rossiya, Turkiya va Germaniya jamoalaridan takliflar bo'layotgani haqida axborot tarqatmoqda. Energetik bu rahbariyat o'zbekistonlik futbolchidan kattaroq mablag' taklif qilinsa, qo'yib borishga tayyorligini bildirgan. Ma'lumotlarga qaraganda, ular hamyurtimizni 100 ming evrodan qimmatroq sotmoqchi. Bobur Abduxoliyev amaldagi shartnomasi shu yilning 31 dekabr kuni o'z nihoyasiga yetadi. Manba: Chelsea MU ga Maguire bo'yicha taklif yubordi. Chelsea Manchester United sardori Harry Maguire'ga qiziqish bildirmoqda. Daily Mail xabariga ko'ra, ko'klar mankunyaliklarga himoya bo'yicha so'rov yuborishgan. Bu MU londonliklar yomon qilsa, Christian Pulisichni ijaraga olish imkoniyatini ko'rib chiqa boshlagandan keyin sodir bo'ldi. Taxminlarga ko'ra, ikkala o'yinchining transferi bir kelishuvlarning doirasida bo'lishi mumkin. Chelsea'ning eng asosiy maqsadi Leicester himoyasi Wesley Fofana bilan qolmoqda, ammo Maguire'ga qiziqish ham jiddiy, ayniqsa uning United asosiy tarkibidan chetlatilishi ehtimoli hisobga olinsa. 29 yoshli ingliz MU'ga 2019-yildan Leicester'da rekord darajadagi 80 million funt sterling evaziga o'tgan edi. Bologna Eldor Shomurodov borasida narxni oshirishga tayyor. O'zbekiston terma jamoasi va Roma klubi hujumchisi Eldor Shomurodovning kelajagi hamon noaniqligicha qolmoqda. Futbolchi Jose Mourinho'ning rejalariga kiritilmagan, shu bois rimliklar uni sotishga qaror qilgan. Ayni paytda hujumchiga Bologna asosiy da'vogar bo'lib turibdi, biroq transfer bo'yicha muzokaralar so'nggi bir haftadan beri to'xtab qoldi. La Gazzetta dello Sport nashri xabariga ko'ra, Bologna bosh murabbiyi Siniysha Mikhailovich klub rahbariyatidan Shomurodovni sotib olishni talab qilmoqda, chunki mutaxassis o'zbekistonlik forvardni Mark Arnatovich bilan birga hujum chizig'ida sinab ko'rmoqchi. Xabar qilinishicha, Bologna o'zining dastlabki taklifini 10 million evrogacha oshirishga tayyor, biroq Roma Eldor uchun kamida 14 million evro talab qilmoqda. Avvalroq klub Shomurodov uchun 8-9 million evro atrofida to'lashga tayyor ekanligi aytilgan edi. Foydali klub hujumchining keyinchalik sotib olish shartini ijara berishga ham tayyor, biroq Bologna bu shartni qabul qilishni istamayapti.